Kiber tahdidlarning oldini olish, fuqarolarni ogohlikka chaqirish, kiber xavfsizlik va axborot texnologiyalar sohasidagi jinoyatlar bilan bog'liq tushuncha va bilimlarni oshirish maqsadida yurtimizda joriy yilning 1-iyulidan 30-iyuliga qadar kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi kompleks targ'ibot tadbirlarini o'tkazish belgilangan. Oylik yakunida esa 30 kun davomida amalga oshirilgan ishlar yuzasidan ma'lumot berildi. Hozir shu haqda. Soddalik yoxud ishonuvchanlik, ba'zan esa atrofda yuz berayotgan voqea hodisalardan bexabarlik. Bugun ushbu jihatlar har kimning kiberhujumdan aziyat chekishi uchun yetarli sabab. Shu bois ham 1-iyul kuni start olgan kiberxavfsizlik madaniyatini yuksaltirish oyligi doirasida poytaxt hamda tuman hokimliklari hamkorligida barcha mahallalarda offline tartibda targ'ibot tushuntirish ishlari olib borildi. Ushbu targ'ibot tadbirlari davomida jami 1,300 nafar fuqarolar bilan ochiq muloqot shaklida tadbirlar tashkil etilib, flyer va hujjatlar tarqatildi. Onlayn rejimda o'ta mavzu bo'yicha video podkastlar, analitik, portretli, ekspress, axborotli, suhbat shaklidagi video kontentlar tayyorlanib, ijtimoiy tarmoqlar orqali e'lon qilinib borildi. Jumladan, mingdan ortiq ijtimoiy tarmoqlardagi guruhlarga 50dan oshiq targ'ibot materiallari joylashtirilgan. Ular 10 milliondan ortiq ommaviy axborot vositalaridagi nashr va radio televideniyadagi chiqishlar esa 12 milliondan ortiq marotaba ko'rilgan esa amalga oshirilgan ishlar natijasi deyish mumkin. Shuningdek, targ'ibot ishlariga hech kim befarq qolmasligi uchun eng yaxshi milliy kontent yaratish bo'yicha tanlov o'tkazildi. Bundan tashqari, mehnat migrantlari, tibbiyot xodimlari, imkoniyati cheklangan fuqarolar o'rtasida ham turli mavzularda ko'rik tanlovlar o'tkazildi. Tadbir davomida tanlov g'oliblarining oylikka qo'shgan hissalari e'tirof etilib, ularga tegishli diplom va qimmatbaho sovg'alar ham topshirildi. Tahlillarga ko'ra, ya'ni ayni paytda kiber jinoyatlardan jabrlanib qolayotgan insonlar orasida ayollar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Ayni jihatdan men o'z kontentimda ayollarga murojaat bilan chiqdim. Dilbar Prim va Husan Jumanazarov, Abbosov Qosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.